Mano, no volvemos. No, no. Private plan. Nima bor ekan, public bor ekan, private. Chaqirayotgan. Nimaga ko'rinmaydi kodga? Yana bir marta ko'rsam, bu yerda purchase price ni purchase price setterni ko'rish mumkin, lekin purchase price ni o'zini ko'rish mumkin emas. U private faqat mana o'sha klassni ichida ishlatish mumkin bo'ladi. Hozircha shular. Ikkita qolgan keyword, ya'ni ikkita qolgan o'zgaruvchi internal bilan protected. O'zlaringizga o'rganishga nima bo'ladi? Samostoyatelnaya robota deydi-ku. Va men hozir darrov sizlarga vazifalaringizni beraman. O'sha bo'yicha yana vazifa qilasizlar. Xo'p, bizada nima edi? Eng yettinchi darsga keldikmi? Birinchisi konsert qilish. Videolarni ko'rish bo'lsin. Birinchisi o'sha dars yozib olingan darsni ko'rish. Hozir o'tganimizni. Ikkinchisi mana o'zimni kanalimdan xo'p, darslarim bor edi mana ya. Objectsni ko'rdik. Ana endi mana bu access modifiersni ko'ramiz. Mana shuni ko'rishlaringiz kerak keladi. Xo'p, yana nima? Hozircha mana shu bitta videoni ko'rasizlar. Bu birinchi vazifa bo'ladi. Ikkita video ko'rish. Ikkinchisi aspekt qilish. Uchinchisi W3 Schools'dan platformdan mavzularga oid mashqlarni bajarish. Konspekt qilishdan oldin o'qish W3Schools'dan birinchi o'qiysizlar. Birinchi videolarni ko'rasizlar. Keyin members, constructors, access modifiers. Mana constructordan boshlaysizlar. Membersga kelasizlar. Membersdan boshlar ekansizlar. Keyin access modifiersni o'qiysizlar. Va mana uchta linkni o'qiysizlar, mana bularni ko'rib chiqasizlar birinchi. Va keyin konspekt qilasizlar-da, keyin mashqlarni bajarasizlar. Mana shunaqa. Hozircha shular. Xo'p, keyingi darsda mana shu access modifiers, mana shu uchta mavzuni savol javob qilaman. Agar savol javobdan yaxshi o'tsangiz, keyingi demak darsga ketamiz. Properties, inheritance, keyin uzr mana bu 3-4 ta dars ozgina murakkab bo'ladi.
Maç tüketse hemen Beşiktaş'a tüketse geliyor. Basic kaç ala tüketken? Şu bize advanced tüketken. Basic mi bir de tüketken? Metod tüketken deyem örteçe derece tüketken. Yani de şu klasla object oriented. Ma bu lehmus ol. Inheritance, polymorphism, abstraction bulan hala geçen mana mı örgene bandı?